2020 4-yi 19-yi yanvar günü bir acayip hodisa bo'lib qoldi. 2024-yil 19 va 20 oktyabrda ребёнок хочет мне давать взятку. Я говорю: "Не хочу брать". Но такие интересные слова говорит и такой умный, я просто не к себе. Шундай чиройли, aqlli gaplar gapiryaptiki, men o'zimda emasman. Men olmayman desam, ololing bu toza dedi. Я говорю: "Я не хочу брать". Он говорит: "Не берите, она чистая", говорит. Чистая игрушка, говорит. Вот энди мана бер. Берче энди менге. Хоп. Буни olib nima qilaman? Nima uchun olyapman buni? Kichkina balam sabalar. Kichkina balamga beraman. Bu seni rahmatingmi bu? Ha? Bu porob qoladi. Ertaga meni buni chaqirib, sen pora ham olyapsan desa nima qilaman yosh bolalar bilan? Aytdim-ku, ichim hamma joyi xushro'y. Hamma joyi xushro'y. Hamma joyi xushro'y. Ha. Ilk nima deding buni? Tozza deding. Hamma. Hamma yog'i top-toza. Balonlar ham xushro'y. Nima ham xushro'y? Balonlar ham xushro'y. Balonlar ham xushro'y. Rahmat senga. Endi niyat qilaman, shunaqa haqiqiy mashinalar ham menga nasib qilsin. To'g'rimi? Seniki katta mashin bo'lsa. Bo'lsin. Rahmat katta, rahmat. Endi men buni muzeyimga qo'yib qo'yaman. Muzeyimda turli tuman, demak, sovg'alar bor va bitta xonaga emas taxminan bu 3 ta xonaga sig'maydi va seni nomingdan men buni pora sifatida emas, sovg'a sifatida olib muzeyimga qo'yib qo'yaman. Va seni mashin, rasman, ashinchiga yopishtirib qo'ying. Menga yopishtirib qo'ying. Rasmni yopishtirib qo'ying. Buni rasmga olaman ekan, olib qo'ying. Mana bunday qilib, menga undan qolsa kebilda rasmga ham tushaydi. Kel o'tir. O'tma shu. Nima? Aya nima o'zgarishlar o'zi bolam? O'tdi. Nima o'zgarishlar? Yaxshimi? Yaxshi. Eskirib qoldi. Eskirib qoldi. Sen yomon deb qo'yding. Oldin ketib qolardi. Oldin ketib qolardi. Oldin qochib ketardi. Men o'zing yozgan. Mashinaga qo'yib rasmga tushamiz. Bu men olgan eng qimmat sovg'a. Xo'p, men bu yil O'zbekistondagi eng muvaffaqiyatli mutaxassis. Voy molodes. Mutaxassis sifatida nima oldim? Menga bering, ularni ham ushlab tushaylik ko'ramiz. Bolaman bilan va eng ko'p chet ellik kelgan deb oldik, bu diplomini ham oldik. Mana sen ushlab olasan, mana mayog'ini ko'rsatib qo'y, og'ir ekan bu. Og'ir ekan. Mana mayog'ini ushlab mana. Ko'rsatdingiz? I mana monosi menga mana. Ikkovimiz ham mana birinchi odam. Mananı men qo'yib olamiz. Bo'ptimi? Poraxo'rlik ajida deb qo'yasiz. Gördünüz mü? Kendi kılıçlayan bunlar. Rahmat kette senin. Rahmat. Elbette müzeyinde koyamam. Baktın mı? Rahmat. Rahmat. Halkalı özgürlükler var. Aklı çıktı. Zor mu kaptı aklı? Mindere mi akıllı? Rahmat. Rahmat kette senin. Rahmat. Rahmat. Kötü alıştıyan bir iş geliyor da biz seni bulaştık. Rahmat kette senin. Rahmat. Allah şifasını yesin.